Bilan mikrofon na. Salom açıp onu koyayım mı burada? Salom aleyküm. Hamma hammaga. Sizlarning marhamat urustam. Demak, bugungi video roligimiz o'ylaymanki ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Chunki do'stlar, hozir Ali keldi. Ali Imini bizda yangi bir loyiha, yangi bir proyekt. Bu Milana degan loyiha qilyapman. Aynan qizimni nomi bilan brend qildik va bu brendda aynan qo'l ishi, ruchnoy robota deydi ruslar. Qo'l ishida tikilgan kiyimlar farzandlar uchun, yosh bolalar uchun, misol. Demak, 5 oydan masalan 1 sinfgacha yosh bolalar uchun polni tikiladigan kiyimlar. Hozir hamma shu fotosessiya bo'ladi. Shu bilan bir qatorda yana aytib ko'rsatib o'tmoqchiman. İkita xonaga mebel keldi. Instagramga ko'rsatgan paytim ko'pchilik aytdi, "Rustam aka, ko'rsating, YouTubega ham ko'rsating va narx-navolarni ham ayting" deydi. Xo'l shu narsalarni qilamiz, o'zim ketdik. Birinchi bu yerga kiramiz. Demak do'stlar, qisqacha foydali eslatma. Men do'stlar, ko'pchilik menga murojaat qiladi oilaviy muammolar bo'yicha, aynan farzand ko'rmaslik yoki farzand ko'rishdagi muammolar haqida juda ham ko'pchilik murojaat qilishadi. Ushbu murojaatlarga tayangan holda maslahatga tavsiya qilmoqchiman. Do'stlar, Nikomet klinikasi, klinikada semeyni, ya'ni oilaviy shifokorlar bor. Erkak kishi va ayol kishi. Oilaviy shifokorlar sizlarni aynan nima uchun farzand ko'rolmasligingiz yoki shu davolanish masalalarida batafsil sizlarga bepul maslahatlarni berishadi. Telefon raqamlarni ekranlarda ko'ryapsizlar. Sankt-Peterburg shahrida bo'lsangiz, murojaat qilishingiz mumkin. Ayol va erkak kishi uchun oilaviy shifokorlar. Do'stlar, vaziyatni qo'ldan boy bermanglar. Shifokorlar uchun men kafolatman. Ber do'stlar. Kuxni. Kuxnidagi mebellarimiz keldi. Faqatgina kuxniga parda qoldi. Pardani zakaz qilganmiz, tez kunda keladi. Demak, mebel mana shunaqa bo'ldi. Bu stol do'stlar massiv, chisti taxta. Ay, bular esa stullar, yumshoq, o'rindiqli stullar. Rangi o'ylaymanki, parda kelgandan keyin kombinirovatsiyami shunaqa deyiladi. Buncha tushunmayman. Demak, stol mana shunaqa. Narxi общий stol stullar narxi 52 000 ga tushdi. Nima deysizlar, arzonmi, qimmatmi? O'zingizlarning fikrlaringizni yozinglar. Buni Sankt-Peterburg shahridan oldim. Borib naq pulga sotib oldik. Eng qizig'i spalni mebellari keldi. Spalni mebellarini через internet zakaz qildik. Ancha arzon tushdi. Hozir hammasini ko'rsataman. Qamoq ketdik spalniga. Demak do'stlar, qaranglar. Spalni mebelni hozir ko'rsatsak, birinchi demak do'stlar, mana spalnining mebeli, bu duh spalni deyiladi. Demak, bu yerda ikki kishi o'tish uchun mana shikarni o'ylaymanki, kravat normalni, oldida ikkita tumbichkasi bor. Bu tumbichkasiga har xil narsalar qo'ysa bo'ladi. Demak do'stlar, bu trimo deyiladi. Buni oynasi ham bor edi. Aytiladi-ku, tosh oyna deb. Oynasini qo'ymadik, chunki tepasida televizor borligi uchun oynasi tushmadi. Shuning uchun qo'ymadik. Shkaf mana. Oddiy shkaf, 5 eshiklik bu eshiklik. Demak, 5 eshiklik shkaf mana ko'rib turibsizlar. O'ylaymanki, juda ham yaxshi, chunki uzorlari hammasi bizni qoniqtirdi. O'zingizlar baho beringlar. Bu hammasi mana shu duh spalni kravat, ikkita tumbichka, trimo va shkafni o'zi hammasi 120 000 rublga tushdi do'stlar. Dastavka hammasi ichida. Endi o'zingizlar hisob-kitob qilib ko'ringlar. Arzonmi bu yoki qimmatmi? Yana bir loyihalarimizdan bittasi YouTubega bir loyiha qilmoqchiman.
Bu kanakayınca loyuka bölüldü. Bu business tour. Demek ki bu ikinci dubl. Zara tugap oldu. Ozu koyup çıktık. Demek karayla business tour. Kanakayınca loyuka bu. Business tour loyukasını jüriyem köpten beri plan kıyılama. Bu loyuka kanaka bölüldü. Demek ozu birincisi biz banyadan boşladık. Aynen. Erkekle, oğul bolla özümüz uski kurup kılıp banyaga boramız. Bu banyada mesela 10 kişiye hozir joy qilganmiz. 10 kişi banyaga borup saunada paritsa qilamiz, basseyn, bilyard, şundan tashqari 2-3 xil ovqat, polniy servisda. Buna yana biz bilan birga Boymurod aka boradi, Jimmy aytadigan. Vaqtimizni xush o'tkazamiz, yaxshi o'tkazamiz. Shu bilan bir qatorda bizneslar haqida gapiramiz. Oddiy bizneslardan bittasi, mana shu mebellarni ham misol qiladigan bo'lsak, bu mebellar menga 120 mingga tushdi dostavkasi bilan. Agar internet proyekt qilib, internet magazin ochib, aynan mebel sotsa ham normal pul qoladi. Chunki bunaqangi mebellar Sankt-Peterburg shahrida bunaqangi narxga sotib bo'lmaydi. 120 mingga shu hamma komplekt keldi. Hali xudo bo'lsa zalga ham zakaz qilaman, zaldagi mebellarni ham ko'rasizlar. Shunaqangi onlayn proyektlar bu. Hozirgi kunda mana bizda Ustrend onlayn maktabimiz bu va tez kunlarda yana bir proyektimiz tayyor bo'ladi. Yana mana Milana yangi brand kim bu? Shular haqida o'tirib gaplashamiz. Onlayndan qanday qilib biznes qilsa bo'ladi? Necha pul topsa bo'ladi? Men hech qachon o'ylamagandim mana kvartira olaman deb, kvartirani shunaqangi remont qilaman deb. Hammasiga mana sekin-sekin erishib kelyapmiz. Bularga hammasiga sabab YouTube'da yoki onlaynda internetda bizneslar. Bu bizneslar bunaqa pul tikkin, pul olgan unaqa emas, realni bizneslar. Shular hammasi haqida biz shu turimizda bo'ladi. Aytib o'tganimda do'stlar, birinchi turimiz hozir bu saunada bo'ladi. Agar siz ham biz bilan shu aynan saunada paritsa qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu telefon raqamlarga teringlar, bor yo'g'i 10 ta joy bor. 10 ta joydan ham yarmi ketdi, chunki Instagramga ham men aytib o'tdim, Instagramdan ham uje 5 kishi olishdi, ya'ni 5 kishiga joy bor. Kiringlar, mana shu telefondan telefon qilsanglar hammasini tushuntiradi. Bu bizni saunaga borishimiz qanaqa bo'ladi? Aynan o'tiramiz, paritsa qilamiz, basseyn, aytib o'tganimdek bilyard, shu bilan bir qatorda tam Boymurod Jimmy bo'ladi, o'tirib dildan suhbatlashamiz, biznes haqida gaplashamiz, yangi insonlar bilan tanishamiz. Bir fraza bordi, omadni dedi, yangi tanishgan inson orqali kelishadi. No, to'g'ri, har bir kishini omadi bu yangi tanishgan inson orqali keladi. Demak, ko'proq insonlar bilan tanishish kerak. Networking bo'ladi. Bir-birimiz bilan yanada nima desam, svyaz almashib, mana shunaqangi tur bo'ladi. Undan tashqari keyinchalik rybalka qilamiz, ahota qilamiz. Rybalka deganda ketamiz baliq ovlashga, borib shu yerda kechki mana shu o'choq yoqib uha qilib, misol baliq ushlab, mana shunaqangi tur qilamiz. Undan keyin ahota, masalan, ov qilish, kabanga yoki lososga ov qilish bo'ladi. Undan ham tashqari keyin kvadrat sikllarda dam olishga boramiz. Keyinchalik yo'llar ochilgandan keyin Turtsiya, Egipt birgalikda yig'ilib ketamiz. Demak, yangi loyihalarimizdan bittasi shu. Hozir birinchisi sauna bo'ladi. Telefon raqamlarini ko'rasizlar, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ali Boryo 5 ta joy qolgan. Buni ham aytib o'tishim kerak edi. Xo'sh, proyektlarni aytib o'tdim, ko'rsatdim. Demak, internetdan maqsad har oy 1 milliondan pul ishlash. Yana har xil unaqa stavkalarni reklama qilish yoki piramida lahatronlarni reklama qilishdan emas. Realni o'zingiz biznes yaratib, ana shu biznesdan qanaqangidir pul ishlashni o'tirib muhokama qilamiz. Yoki kimnidir производствосы бору, internetdan qanday qilib to'g'ri sotishni bilmaydi. Mana shu hammasini o'tirib gaplashamiz. Marketing haqida, SMM, hamma-hammasi haqida bilmagan narsalarni ham bilib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Demak, gaplarim hammasi shu edi. Hozir Milananing fotosessiyasini boshlaymiz va hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Qani bo'lsam boshladik.